Og'ir olasan. Bo'ldi. Oldiga tayyorsan, ketdik. Og'ir. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana baggi tank mashinalarimiz tayyor bo'ldi. Bu 10-11 yoshgacha bolalar uchun mo'ljallangan, 80-100 kilo ko'taradi. Mana oldi обрисовка lari. Xo'p, original amortizator katta motorli bo'ladi. Ikkita главный свет lari bu yerda va ikkita bu yoqda свет lar yonadi. Mana oldilari. Xo'p, kapotlari ochiladi. Banti qilib berganmiz. Buni jo'nataveramiz Guliston shaharlarga. Xo'p, ballonlar rezina yumshoq, kauchuk, rezina kauchuk bo'ladi. Yurganda ovozlar chiqmaydi. Mana original motorlari, anaqa amortizatorlar bo'ladi va mana bu mana katta motorlari bo'ladi. Mana motorlari to'rttasi katta motor bo'ladi. Yurganda ham ancha tez, 24 voltlik bo'ladi. Mana 12 voltliklar bo'ladi. Yon ko'rinishlari yerdan ancha balongina, mana yo'llari yerdan ham ancha balongina chiqadi. Bir 20 santimetr chiqadi, 20-22 santimetrgacha. Eshiklar yon tarafga ochilinadi, ikkita o'rindiqli. Mana eshiklar yon tarafga ochilishlari. Tepa дуга larda свет lar yonadi. Mana o'chirib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana orqalardagi bolajonlarimiz ham chiqib olsa bo'ladi. 6 yoshgacha bola chiqib olsa bo'ladi bemalol, 6-7 yoshgacha. Hop, orqa amortizator ham original, orqa motori ham bo'ladi bularda. Katta motor bo'ladi mana orqa tarafida. Главный свет lar yonadi orqa taraflarda. Hop, orqa bagajlari ham bor, kichkintoy bo'lsa ham bagajchalari ham bor. Ikkita o'rindiqli, эко qo'shchi deydi. Ремень lari, pultlari, zaryadka simlari bo'ladi. Pultni ham boshqarsanglar bo'ladi. Bolajonlarimiz pedalida ham boshqarsa bo'ladi, rullarda boshqarsa bo'ladi. Signallari ham bo'ladi. Hop, mana oldi торпедка lari chiroyli ishlangan, multimedia sistemasi, fleshka ham qo'yishsa bo'ladi. Mana bu yoqib o'chirishlari, mashinani, mana свет yoqib o'chirishlari, mana birinchi, ikkinchi скорость tezliklari, mana bu oldi orqa yurishlar. Mana bu ushlaydiganlari ham bor. Yonidagi bolajonlarimiz ushlab ketsa ham bo'ladi. Mana bu yerda zaryadka qiladigan joylar. Мощный ishlangan, ikkita o'rindiqli, ichi ancha keng, 11 yoshgacha bemalol bolalar minsa bo'ladi. Ikkita 8 yoshli bolalar ham minsa bo'ladi. Baggi mashinalarimiz tayyor bo'ldi, заказ beraverasizlar.